Dunyoga mashhur Gap brendi tarixi. Dunyoga mashhur Amerika brendi Gap erkaklar, ayollar va bolalar uchun kundalik kiyim, poyabzal, ichki kiyim va aksessuarlar ishlab chiqaradi. Brend kiyimi oddiy kundalik ko'ylaklar va jinsi shimlar emas, balki haqiqiy hayot tarzi va ruhiy holatdir. Bugungi kunda Gap ofis yoki tashqi makon uchun juda mos keladigan yuqori sifatli bejirim uslublarni taklif etadi. Gap o'z mahsulotlarini ishlab chiqaradigan brendga aylanmasdan oldin u Levi's jinsi shimlari va musiqa platalarini sotishga ixtisoslashgan do'kon edi. Bu hippilar va amerikalik yoshlar uchun haqiqiy jannat edi. Do'kon avlod farqi yoki ota-bola mojarosi degan ma'noni anglatuvchi Generation Gap nomini oldi. Bu nom keyinchalik Gap deb qisqartirildi. Kompaniyaning asoschilari turmush o'rtoqlar Donald va Doris Fisher edi. 1974-yilda birinchi Gap reklama kampaniyalari paydo bo'ldi. Do'konda Levi's brendi mahsulotlaridan tashqari boshqa Amerika brendlari ham sotila boshladi. 70-yillarning oxiriga kelib, kompaniya Qo'shma Shtatlardan tashqariga chiqdi. Gap tarmog'i butun dunyo bo'ylab 300 ga yaqin do'konlardan iborat edi. 80-yillarning o'rtalarida Gap Inc prezidenti sifatida Millard Drexler olib kelindi va katta qayta tashkil etishni amalga oshirdi. Kompaniya o'z brendi ostida kiyim-kechak ishlab chiqarishni boshladi. Paxta ko'ylaklari to'plamlari 20 xil rangda taqdim etildi va mahsulotlar assortimenti do'kon javonlarida eng foydali va jozibali tarzda joylashtirila boshladi. Biroz vaqt o'tgach, brend o'sha davrdagi Amerika yoshlar madaniyatining timsollaridan biriga aylandi. Unga bolalar kiyimlarini chiqarishni boshladi va shu bilan potensial xaridorlar auditoriyasini kengaytirdi. 1983-yilda Gap Banana Republic savdo belgisini oldi va 1991-yilda Gap markali do'konlarda Levi's kiyimlarini sotish butunlay to'xtatildi. 1994-yilda demokratik yoshlar kiyimlarining yangi brendi Old Navy paydo bo'ldi. Bugungi kunda korporatsiya tarkibiga Gap Banana Republic, Old Navy, Pepper Lime va Atleta kabi brendlar kiradi. Gap kiyimi tasodifiy uslubining timsolidir. Brendning asosiy narsalari yuqori sifat, chidamlilik va har bir detalga e'tibor berishdir. Mahsulotlar orasida yorqin va ekstravagant modellar yo'q. Narsalar kundalik ko'rinishni mukammal ravishda to'ldiradi va individuallikni ta'kidlaydi. Brend ko'plab mashhur dizaynerlar va moda uylari bilan faol hamkorlik qilib, qiziqarli hamkorlikni yaratadi. Mulberry, Pierre Hardy, Steven Johnson, Takun Panichgul, Michael Bastian, Alexander Wang, Vena Kava, Albertus Svenepiol va boshqa ko'plab odamlar bilan hamkorlikda cheklangan to'plamlar chiqarilgan.